Mana hozir Implanon spiral qo'yapmiz, o'zimni kelinimga qo'yapman, 6 oylik chaqalog'i bor. Oddiy spirallar yoqmayapti, o'rtoqlar. Almashtiraverib, almashtiraverib charchadik, oxiri mana shu spiralni qo'yyapmiz. Ko'ryapsizlarmi, mana uni ichida anaqasi bor, стержни bor, gugurtday. Mana og'rimadimi? Yo'q. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana. Qachon sezilmadi? Ha? Sezilmadi, mana ushlab ko'r, mana. Mana. Mana cho'pcha turibdi spiral. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana. Qo'yib bo'ldik. Oddiy spiral yoqmasa, ikkita uchta kesishdan keyin bachadonda chandiqlar bo'lsa, bachadonni tuzilishi o'zgarish bo'lganda, xohlaganda, ayol xohlagan payt ham mana shu spiralni qo'ysa bo'ladi. Abortdan keyin ham qo'ysa bo'ladi. Mana hozir qo'yib bo'ldik. Og'riqsizmi? Og'riqsiz. Ana, og'riqsiz.